Boshliq, mana uylarimiz sotishga tayyor. E, bora, senga nima kerak? Chiq tashqariga. Keling aka, kelavering. Uka, yaxshimisan? Ozgina ro'zg'oring yordam qilib turgin. Uyda ham arenda pulini berishim kerak. Mana, yetadimi? Rahmat ukam, yaxshi ham san borsan. Rahmat, rahmat. Boshliq, nimaga shu inson har safar kelsa pul beraverasiz? Bu inson mani akam bo'ladi. Aka, Ha, nima deysan? sizda maslahatli gapim bor. Ha, qanaqa gap? Onam o'tganlaridan keyin sezgan bo'lsangiz, dadam qarib ketyaptilar. Shu dadamni uylab qo'ysak degandim. Nima deysiz? E, sen nima deyapsan? Onam o'tganlarga hali bir yil bo'lgani yo'q. Hali men uylanganim yo'q. Umuman xayolingga ham keltirma, tushundingmi? Aka, uylab qo'ysak, duo qilib, yosharib yuradilar. Qarang, kirlarini ham o'zlari yuvyaptilar. Menga duolar kerak emas, o'zing olib yur. O'g'lim, mani o'ylama. Akam bilan o'rtalaringga mani deb so'g'chilik tushmasin. Man yoshim yashab bo'ldim. Ke bir duo qilay. Hammani ham sannaqa o'g'li bo'lsin. Alloh doim martabangni ulug' qilsin. Sahiy boylardan bo'lgin. Allohu akbar. Otalarni farzandlariga qilgan duosi ijobat deyilibdi. Allohu akbar. Hamma otani sizga bashoratdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari.